Rahmatjon. Boriga baraka. Barakami? Barakami? Baraka, baraka. Gap yo'q, gap yo'q. Menga qara, o'g'lim. Har doim nimadir olmoqchi bo'lsang, savdolashib olgin. Xo'p, bo'ladi, dadajon. Aka, vazining qancha? 3000 so'm. Har doim nimadir olmoqchi bo'lsang, savdolashib olgin. Aka, teng yarmi, 1,5 beraman. Bering. Jinnimisiz, aka? Bozor qancha qildi? To'g'risini ayting. Apteka-ku bu. Bering, 1700 beraman, aka. Aka, mana qurt. Qurt qancha? 1000 so'm. 500 so'm beraman, zo'r narx bo'ldi. Ya, jinnimisiz, aka? 650 beraman, saniki emas, maniki emas. Yo'q, aka, bu magazinku, savdolashadigan joy emas-ku. Ber, yomon narx qilmadi, bozor unday narx qilmadi. Yo'q, qo'ying, nima deyapsiz, bo'lmaydi. Qo'y. Aka, 34 000 bo'ldi sizdan mana. 23 ming beraman. Tekis. Jinnimisiz? Barakami? Ya, taksi bu. Mana nima qilib taksi Ya, bo'lsa? Programmada narx yozadi, aka. Ber, ana 25 ming beraman. Aka, programmada 34 000 ko'rsatdi. Ayol, qilma. Bozor qancha qilyapti? Ya. Qanchadan olib kelyapsiz odamlarni? Ber, barakami? Ha, g'ayb bo'lmaydi. Pashon bor, yo'qol bo'lmasa. Akajon, eng bazar do'konimizda futbolkalar atigi 88 ming so'mdan. 88 ming so'm? Xuddi shunaqa. Pastingizga yengil shalvarchalar 139 ming so'mdan. Yozgi yengil tapochkalar 45 ming so'mdan boshlanadi. Tapochka 45 ming. 45 mingdan boshlanadi. Mana, akajon. Qancha bo'ldi? Общий счет 400 ming so'm bo'ldi. 250 ming beraman, barakami? Yo'q, akajon, bizlar bilan Jon baraka. yo'q, savdolashish shart emas, o'zi bizada narxlar hamyon bu. Ha, ber, irimiga 270 beraman ana. Yo'q, barakami? Xijolat qilyapsiz, aka. Barakami? Bobur aka, qalam puliga 2000 dollar berasiz ekan, uydagilarim aytishdi. Yo'q. 1000 tekis beraman, rozimisiz? Yomon narx bo'lmadi. Ana sut haqqi hammasini qo'shib 1200 beraman, rozi bo'ling.